İchkilik gendan o'tadimi? Yo'q, o'tmaydi. Chunki bu ichkilik har bitta insonning genida bor. To'g'ri aytadigan bo'lsak, ichkilikka javob beradigan maxsus genlar birlashmasi har bitta insonda bor. Ya'ni uni bir-biridan o'tishga shart emas, hojati ham yo'q. Bu genlar kimdadir faol, ya'ni ochiq, uyg'oq, kimdadir faol emas, ya'ni uxlayotgan bo'lishi mumkin. Uni faol emasligi insonning ongiga bog'liq. Ya'ni inson agar ma'lum bir jarayonlarda, bu qanaqa jarayon bo'lishidan qat'iy nazar, o'zini energiyasini yo'naltira olsa, ya'ni o'zini qo'llab-quvvatlab, o'ziga ishonch bildirib, o'zini tan olib yo'naltira olsa, bu genlar faollashmaydi. Chunki barbod qilish yo'q, u o'zini energiyasini yo'naltiryapti, hayotini quryapti. Lekin jarayonda ma'lum bir bosimni his qilib, o'ziga talab shartligi oshib, qo'rquvlari ko'tarilib ketsa, ya'ni mana shunaqa bosimda u o'zini barbod qilishni boshlaydi, ya'ni kelgan energiyani hayotga qirg'iza olmaydi. Mana shunaqa holda o'sha ichkilikka javob beruvchi genlar faollashishni boshlaydi va inson o'zi anglamagan holda ichkilikka tortadi. Shuning uchun ba'zi oilalarda bor, misol uchun ota-onasi ichmaydi, farzandi ichishi mumkin, yoki ota-onasi ichgan, farzandi ichmaydi. Chunki farzandi nimanidir anglab, ongida ishlab, nimanidirda u ichkilikdan chiqdi. Ya'ni bu har bitta insonning ongi bilan bog'liq. Chunki gen bor uje har bitta insonda. Endi agar sizda ichkilik bilan bog'liq qanaqadir savollaringiz bo'lsa, qiynalayotgan jarayoningiz bo'lsa, men sizni bugun 6-dekabr kuni soat 20:00 da YouTube sahifamda bo'ladigan ochiq efirga taklif etaman. Bu ochiq efir aynan mana shu erim ichadi, bunda nima anglay, unga qanday yordam bering mavzusiga bag'ishlangan. Ya'ni ichkilik mavzusiga bag'ishlangan. Agar bu mavzu sizga qiziq bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, mana shu ochiq efirda ishtirok eting. YouTube sahifam profili mana havolasi mana profilimda belgilangan. Kiring, kechki payt ko'rishamiz.